O'zbekiston Respublikasida faoliyat yuritayotgan eksport qiluvchi korxonalar diqqatiga. Yuklarni avtotransport vositalari orqali tashish imkoniyatlari. Respublikamizda avtotransportda yuk tashuvlari faoliyati bilan shug'ullanuvchi 1035 ta avtokorxonalar mavjud bo'lib, ularning tarkibida jami 10883 ta yuk avtotransportlari bor. Mavjud yuk avtomobillarining 2672 tasi refrijeratorli, 6556 tasi tintli, 1034 tasi bortli avtotransport vositalaridir. Mavjud avtotransport vositalarida tashiladigan yuk umumiy quvvati bir reys uchun 217.6 ming tonnani tashkil etadi. Bu esa yuk avtotransport vositalari bir oyda bir marta reys amalga oshirgan taqdirda ham yiliga 216 million tonna yuk tashish imkoni mavjud ekanligini anglatadi. Pandemiya tufayli bir qator mamlakatlar o'z hududlari bo'ylab avtotransport qatnovlari harakatlanishiga hozirda cheklovlar joriy etmoqda. Xususan Turkmaniston, Eron, Afg'oniston hamda Qirg'iziston orqali Xitoyning Urumchi shahriga yuk avtotransport vositalarining harakati vaqtincha cheklangan. Ayni damda yuklarni manzillariga yetkazishda quyidagi yo'nalishlar bo'ylab harakatlanish imkoniyati mavjud. Birinchi yo'nalish Qoraqalpog'istonning Davud Ota chegara o'tkazish punktidan Qozog'istonning Aktau porti hamda Kaspiy dengizi orqali Ozarbayjonning Baku portiga paromda borib, u yerdan Gruziya orqali Turkiyaning Istanbul hamda Mersin portlariga yetib olish mumkin. Mazkur yo'nalish masofasi 4400 kilometrdan ortiqni tashkil etadi. Yuklarni yetkazib berish muddati esa 15 sutka. Ikkinchi yo'nalish faqatgina quruqli orqali O'zbekiston, Qozog'iston, Rossiya, Gruziya va Turkiya yo'nalishi bo'ylab Yevropa davlatlariga harakatlanish imkoniyati bor. Shimoliy g'arbiy yo'nalish bo'ylab O'zbekiston, Qozog'iston, Rossiya, Ukraina orqali ham Yevropa davlatlariga borish mumkin. Navbatdagi yo'nalish Belarusiya orqali Yevropa davlatlariga harakatlanish imkoniyati mavjud. Xitoyga yuk tashuvchilar esa Qozog'istonning Xargoz chegara nazorat punkti orqali Urumchiga yetib olishlari mumkin. Mazkur yo'nalish masofasi 1850 km bo'lib, yetkazib berish muddati 5-6 sutkani tashkil etadi. Shuningdek, sharqiy yo'nalish bo'ylab Qozog'iston orqali Rossiyaning Naxodka portiga qadar harakatlanish mumkin bo'lib, mazkur yo'nalish masofasi 8350 km tashkil etmoqda. Yuklarni yetkazib berish ushbu yo'nalishda 15 sutkani tashkil etadi. Yuklarni temir yo'l transporti orqali tashish imkoniyatlari quyidagicha. Bugungi kunda respublikamizda 5616 ta usti yopiq vagonlar, 1055 ta refrijerator vagonlari, 274 ta termos vagonlar mavjud. Yuk ko'tarish hajmi esa vagonlarning turiga qarab 41,5 tonnadan 68 tonnagacha borib yetadi. Muzlatkichli vagonlarning yuk ko'tarish hajmi esa 45 tonnani tashkil etib, barcha vagonlarda bir vaqtning o'zida 47 ming tonna yukni jo'natish imkoniyati mavjud. Bunda bir oyda o'rtacha 140 ming tonnadan ortiq yuklarni tashish mumkin. 2020 yilda muzlatkichli bo'linmalarda yuk tashish uchun amaldagi tariflarga 50% dan 75% ga qadar chegirmalar taqdim etilgan. Vagonlarni yetkazib berish, tozalash va stansiya xizmatlari uchun yig'iladigan to'lovlar esa bekor qilingan. Yuklash uchun imtiyozli muddat esa 1 sutkadan 4 sutkagacha tashkil etadi. Bugungi kunda ayrim davlatlar temir yo'l orqali ham yuk tashuvlariga cheklovlar joriy etgan. Xususan Turkmaniston, Eron yo'nalishida harakatlanish vaqtincha cheklangan. Hozirda temir yo'lda quyidagi yo'nalishlar orqali yuk tashuvlari amalga oshirilmoqda. Transkavkaz koridori bo'ylab Qoraqalpog'iston orqali Qozog'istonning Aktau, Ozarbayjonning Baku portidan Gruziya va Turkiya yo'nalishi bo'ylab multimodal temir yo'l tashuvlari amalga oshirilyapti. Mazkur yo'nalish masofasi Poti portiga qadar 2667 kilometrni tashkil etib, yuklarni yetkazib berish muddati 13 sutkaga borib yetadi. Istanbul portigacha yo'nalish masofasi 4230 kilometrni, Mersin portigacha esa 4030 kilometrni tashkil etadi. Mazkur yo'nalishlarda yuklarni yetkazib berish muddati esa 14-15 sutkani tashkil etmoqda. Ikkinchi yo'nalish Qozog'iston orqali Rossiyaning Novorossiysk portiga qadar harakatlanish mumkin. Mazkur yo'nalish masofasi esa 3550 km bo'lib, yuklarni yetkazib berish muddati o'rtacha 11 sutkani tashkil etadi. Uchinchi yo'nalish Qozog'iston va Rossiya hududidan tranzit orqali Boltiq dengizi portlariga, xususan Sankt-Peterburg, Tallin, Riga, Klaypeda portlariga yuk yetkazish imkoniyatlari bor.
Mazkur yo'nalish masofasi o'rtacha 4500 km ni tashkil etib, yuk yetkazib berish muddati 14 sutkaga borib yetadi. Undan tashqari Yevropa ittifoqi davlatlariga temir yo'l orqali Belarus Respublikasining Brest temir yo'l stansiyasi orqali ham yuklarni yo'naltirish imkoniyati mavjud. Janubiy yo'nalishda esa Afg'onistonning Mozori Sharif shahriga qadar temir yo'lda yuklarni yetkazish imkoniyati bor. Mazkur yo'nalish masofasi 933 km bo'lib, yuklarni yetkazib berish muddati 2-3 sutkani tashkil etadi. Shimoliy sharqiy yo'nalishda Qozog'iston Rossiya hududlari orqali Naxodka portiga yuklarni yetkazib berish imkoniyati mavjud. Shuningdek, sharqiy yo'nalishda Qozog'istonning Xargos posti orqali Xitoyning Lyanyungan va Shanghai portlariga chiqish imkoniyati mavjud. Yuklarni aviaqatnovlar orqali tashish imkoniyatlari. Milliy aviatashuvchi tasarrufida kargo tashuvlariga mo'ljallangan 2 ta Boeing 767 yuk samolyoti hamda yuk tashish imkoni mavjud bo'lgan yana 6 ta Boeing 767-300 yo'lovchi samolyotlari ham bor. Kargo tashuvlariga mo'ljallangan har bir samolyotning yuk tashish quvvati 50 tonnani, yo'lovchi samolyotlarning yuk tashish quvvati esa 25 tonnani tashkil etadi. Havo kemalarining parvoz masofasi esa 7000 kilometrgacha borib yetadi. Mavjud havo kemalarida kuniga 2 marotabadan parvozlarni amalga oshirish orqali har kuni 500 tonna, oyiga esa 15 ming tonna yuk tashish imkoni bor. Ahamiyatli jihati, tez buziladigan yuklar guruhiga kiruvchi mahsulotlarni tashishda plus 2 gradusdan 15 gradusgacha bo'lgan harorat rejimi saqlanadi. Bugungi kunda Toshkent, Navoiy xalqaro aeroportlaridan Rossiya Federatsiyasi shaharlariga, shuningdek Birlashgan Arab Amirliklari, Xitoy Xalq Respublikasi hamda Turkiyaga yuk aviaqatnovlari amalga oshirilyapti. Eksport qiluvchilarga mahsulotlarini eksport qilishda transport xarajatlarining oshgan qismi Investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi huzuridagi eksportni rag'batlantirish agentligi tomonidan kompensatsiya qilib berish orqali qoplab beriladi. Ma'lumot uchun telefonlar 71 kodi bilan 252 16 75. Xalqaro yuk tashuvlari hamda eksport va import operatsiyalari bilan shug'ullanadigan tadbirkorlar eng maqbul transport yo'nalishlarini aniqlash hamda tashuvlar davomida muammolar yuzaga kelgan taqdirda Transport vazirligining 1167 hamda Investitsiya va tashqi savdo vazirligining 71 kodi bilan 238 52 52 ishonch telefon raqamlariga murojaat etishingiz mumkin.